Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ko'rib turgan yer maydonimiz bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida Asakabank AJ Ravshan BXM bank hamkorligida Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Ahmad Yassaviy mahallasida joylashgan 2300 sonli konturda amalga oshirilmoqda. Bu yerda ko'katlar ekilgan. Maydon hajmi 8 gektar, uzunligi 500 metr, bo'yi 160 metrni tashkil etadi. Bu yerdagi ekinlar zamonaviy usullar bilan parvarishlanmoqda. Hozirda ekinlar hosil berish holatida, ko'katlarimiz tabiiy va mineral o'g'itlar bilan oziqlantiriladi. Ushbu loyihaga 25 ta dehqon xo'jaligi biriktirilgan. Har bir dehqon uchun o'rtacha 30 sotix yer maydoni to'g'ri keladi. Loyihani samarali amalga oshirish uchun Shukur Hayot Dunyo ishlab chiqarish kooperativi biriktirilgan. Mazkur yerda ekin yig'ishtirib olingandan so'ng ikkinchi ekinga ham yuqori daromadli ekin turi ekish orqali egalarini daromadlarini yanada oshirib boriladi.